Foryob'da Türkmen kuyuları keng yangramoqda. Bayram chekka hududda o'tkazilganiga qaramay, unda boshqa viloyatlar aholisi ham qatnashdi. Ziyolilar nafaqat turkman tilini, balki boshqa turkiy tillarini ham rivojlantirishga e'tibor berish masalasini ko'tardilar. Har bir dil, har bir millat dili bilan deydi va farhangi bilan. Shuning uchun ham bugun ham bizlar turkman ina dilimizning ma'rifatini kechirdik. Men Emirat Islomiy Afg'onistondan mening istagim xohishim kilishilki, har dillariki o'qilar. Bilyasimiz ki, Pashto va Dari dil davlatning birinchi va rasmiy ikkinchi dillari, undan so'ng kelata uchinchi dillar va o'zbek, turkmen, baluchi, pashto. Shuning uchun ham bizning ina dilimiz turkman dilimiz ham har bir masalan maktablarda, fan turnlarda, departamentlar ochilib va e'lon bersa. Nodiru Mahmud to'g'ror so'zlashandir sen bilan. She'rlar bilan birga milliy hunarmandchilik namunalari, turkman liboslari ham namoyish etildi. Bular aksarisi turkman ayollarining qattiq mehnati bilan qo'lda yaratilgan. Lekin so'nggi cheklovlar sabab ayollarning o'zlari tadbirda ishtirok eta olmadilar. Ishtirokchilar turkman tilida yozilgan kitoblarni o'qish va bu tilda ko'proq yozishga alohida urg'u berilishini ta'kidlashdi. Shuningdek, turkman tilini o'rgangan yoshlar uchun ish zaminalarini yaratish kabi talab ham yangradi. Masalan, akademik ulumda, Pantun Javjonda, Vazirati Ma'rifda, Vazirati Itloat Farang o'zida, shuning shakli Vazirat Sarada Oqqon Qobayilda turkman bo'limlari bor. Ammo bu yetarlimi? Yetarli emas. Boya tashkil ko'pilishi kerak. Bu xalqni bilish uchun, bu xalqning kulturi uchun, tarixi uchun, tarixini bilish uchun bo'limlar tashkil ko'p kengayishi kerak va maslakiy kishilar bor shu hozir. Pantun Javjondan forum bo'ladilar turkman bo'limidan. U kishilarga ish zaminasini musoid qilsalar va davlat idorasini ishlab, ya'ni tilini va kulturini boshqa xalqqa tanishtirsalar. O'g'lim 13 yil men bu ishonchim chaqchidir. Faollardan biri yoshlar uchun xorij davlatlarida ta'sil olish imkoni berilishini so'radi. Maxtum Quli, Firog'i, O'g'izxon shunga o'xshash shoirlarimiz bor va davlat markazi Imorat Islomiy tarafidan bizlarning istagimiz va xohishimiz shuki basoyki toza ijod bo'libdi baxshi turkmani o'zbakiga bu kofi emasdi. Umidvormizki buni biroz ko'paltirib bo'lga ixtisos bersalar bahotir buki umuman o'zbek va turkmen bo'rda yashaydi. Bizlarni zarratimiz bo'lki javonlarimiz bahotir irtiqoy zarfiyat ta'sillari uchun xorij chetel kishvarlarga borsalar va o'rda ta'sillarni o'zgartirsalar. Jonajon turkmen dilim. Tadbirda ishtirok etgan Taliban rasmisi imkonga qadar olg'a surilgan talablarni inobatga olishini aytdi. Har qavm ki bor uni zavoni va farhang va an'anoti Imorat Islomiy Afg'onistonga ahamiyati bor. Ularni asarhoyi ki har qavmdan bo'lsa inshaalloh bu boraga riyosat etloti farhang viloyati Foryob hamvora sa'y talosh qilganki ularni asarlari chop bo'lsa va mazomin yo maqola ki bor ulardan jaridaga olinsa. Zavoni turkmanidan ham bizlar inshaalloh bu ba'zi farhanglar xohish qilgan asarlari chop bo'lsa yo maqolalari bo'lsa jaridaga olsa bizlar bu boraga ham inshaalloh kuchish qilamizki ularni asarlarini vazoratga yuborsa chop bo'lsa va hamchunon mazomin yo maqolotki ulardan bor inshaalloh jaridai Foryobga olamiz bizlar. Afg'onistondagi turkman xalqi ana shunday madaniy tadbirlar orqali o'z tilini, qadimiy an'analarini saqlab qolishga harakat qiladi. Fazl Ahmad Yalqus, BBC.